Pachkada 5 ta razmer, har bitta razmer ikkitadan 7000 dan 70 000 so'm bo'ladi bu. Филонка larimiz bor, mana, 13 000 so'mdan, 1ga 1 10 razmerli, cheti overlokligi, pachkada 5 ta. Muslin materialdan 1ga 1 razmerli 25 000 dan, 1ga 1. Komplektlarimiz bor, to'rttalik, qo'li qo'lqopchalik, 22,5 000 dan 90 000 so'm bo'ladi pachkasi. Shortilar bor, mana, muslin, 4 yoshgacha 13 300 so'mdan tushadi, pachkasi 40 000 so'm. Har xil ranglari bor. Ishtonchalar 5,5 000 dan, 5,5 000 dan ishtonchalar. Oyoq ochuvlarimiz 6000 so'mdan. Har xil razmerlari, расцветка lari bor. Tepasiga ko'ynaklari bor hammasiga. Tugmalilari 6,5 000 so'mdan, ipli ko'ynaklari 5,5 000 dan. Qo'lqopchalari ham bor o'ziga mos, 2,5 000 so'mdan. Shapkalari ham bor. Mana bunaqa qo'l ochuv yopiq standart razmerli ko'ynakchasi 5000 so'mdan bo'ladi. Pachkada 10 ta bo'ladi bular hammasi. Ranglari har xil chiqadi. Belarus G38.